bormi aytaman. Men bu anosov bu homiy emas. Homiy o'z pul beradi. O'zi madnoylik. Bu suv o'zimizniki. Bu ham pul bermaydi. Homiy yo'q. Homiy ana siylar fikri bolaga gazeta qilgan. Kara qancha bo'ldi? Mashina puli 90 ming. 90 ming dollar men shaxsiy pulimdan sana 9 qochga 10 ming dollar bo'ladi. Sof topib, kumoyni yaxshi biladi. Endi qaraydi. Mana bilet, mana hozir sizga sotilgan biletlarni ko'zingiz oldida hech qaysi promotion ko'rsatmay narsani ko'rsataman-da. Chunki men hech kimdan talabsiz joyi yo'q. Mana qarang. Mana ammolik qilamiz, sotilgan biletlar soni 1816 ta, kelgan pul 246 million. Bu uchun случайga bilet sotilsa 300 millionlik bilet sotiladi. 300 millionning 85 ming dollar bo'ladi. 90 ming chiqarma 25 ming olyapti. Demak, birinchi savolga maqsad pul emas, pul ishlatish. Hammasi bayizlar uchun aka. Keyin bu yerda akulalarga ham ishonasizmi? Bu yerda Abdumalik bizga bu safar ko'ngan galalarga hech qaysi joyga ko'nmaydi. Hech qaysi. O'sha pulga ko'nyapsiz. Yonidagi mana Muhiddinjon, nerealniy uровень bor. Bu bola ham pul uchun kelmagan. Ya'ni umumiy javob beraman. Bular hammasi ertaga shu promotion yurib ketsa, biz bolani sportga taklif qilamiz. Baribir ko'p bola Humoyning jangini ko'rib, Mamadov bilan jangini ko'rib, ko'pi yumbaga boryapti, boksga boryapti. Mana kimlarga Kashkani tashab kichkina borib, yuguraman. Oldin Kashkada bir qo'lkadan keyin charchab qolardim. Hozir boksda o'sha 40-50 ming bemalol sparring boshlasam, balkonda tugab ber baqlar. Charchamay, qarang, qo'lda olib qoldi. To'g'rimi? Jam shu maqsad pul emas. Yo'q, savol nima ekan? O'zim chiqishimni maqsad. Uchinchi savolga kelaman. O'zim chiqishmasam, odamlar yig'ilmas, rezonans bo'lmasdi. Va 2 yil oldin men o'sha Richtaliga nomlarni aytman, 2 ta ligadan kelgan 50 ming bo'lsa ham bitta visual chiqaram. Hozirga sizga bizga siz aktivist kerak. Degandan aytdim o'tirib, to'xta, o'rchaladimiz. Hali o'zim uyushtiraman. Ya bu выступать в своем цирке degan. Va shu promotionni birga ochdik. Va endi shu yerda ushishga majburman. Ushsam hech qachon nomi yo'q odamlar bilan usholmayman. Bitta ham odamlar-da. O'shaning uchun mamlakat kuchli jangchini olib kelyapmiz, chaqiryapmiz. Men sizga sразу aytaman, jangni ko'rasiz. Men maqtamayman, urib tashlayman, lekin qancha usulsiz, lekin 2-3 ular qilaverganman, nima bizib bo'ldi. Shunaqa gaplar. Ha, to'yda o'zlarda ham kalta yeydi.